Qarshi oling, yoshlar granti 2. Endilikda yoshlar granti loyihasi Promax Education markazining ananasiga aylandi. Qiymati 1 milliard so'mlik ushbu loyihadan ko'zlangan asosiy maqsad ilmga chanqoq, ishtiyoqmand, ammo o'qish imkoniyatiga ega bo'lmagan 50 nafar yoshlarni qo'llab-quvvatlashdan iboratdir. Ushbu grantni qo'lga kiritish uchun siz albatta abituriyent bo'lishingiz va Google so'rovnomasini to'ldirishingiz kerak bo'ladi. Ushbu so'rovnomaning asosiy faktorlaridan biri bu motivatsion xat. Aynan shu xat orqali 100 nafar nomzod saralab olinadi. Har bir ishtirokchi bilan jonli tarzda suhbat o'tkazilib, 50 nafar munosib nomzod saralab olinadi. Omad. Ro'yxatdan o'tish 30 avgustdan 15 sentyabrga qadar davom etadi. Unutmang, siz sifatli ta'lim olishga haqlisiz. Promax Education, eng muhim maqsadlaringizni biling.